Marhabo Uz. Iymon va islom. 2007 yildan boshlab dunyoda iqtisodiy tanglik yuzaga keldi. Iqtisodiy krizis deydi. Shuni davlatlar juda qattiq urinishdi. Shu tuzatishlik uchun qattiq yig'ilishlar qildi, majlis qildi. 2010 yilda Shvetsariyada katta yig'ilish bo'ladi. Yig'ilish bo'lib, dunyoning eng katta moliya sohasidagi ulam olimlari, iqtisod sohasidagi olimlar, dunyodagi katta-katta davlatlarning iqtisod vazirlari yig'ilishadi. Shunda ular yig'ilishib turib aytishadiki, biz shuncha gapni gapiryapmiz-u, din nima deydi bu to'g'risida? Dinlar nima deydi to'g'risida? Deb turib, turli din vakillariga xat jo'natadi, qatnashinglar bizda deb. Va islom ulamolaridan islom dinini vakili sifatida bugungi kundagi eng zabardast olim, hamma sohada yetuk bo'lgan olim, ham pirim murshid bo'lgan zot Muhammad Taqiy Usmoniy rahmatullohi alayhiga maktub jo'natadi. Sizlarda dininglarda nima deydi bu to'g'risida? Nima qilsak shu tanglikdan, krizisdan chiqib ketamiz degan savolni beradi. Bizga kelib majlisimizda qatnashsangiz degan iltimosni qilishadi. U kishi haqiqatda xo'p deb javob beradilar va boradilar, bir maqola tayyorlab keling deydi. Maqola tayyorlab boradilar, bir kitob qilib chiqarilgan u. Kitobni hammasini aytib berishni imkoni yo'q endi bu yerda. Shunday birinchi betidagi narsani aytmoqchiman. Ular u kishi aytadi. Katta yig'ilishda aytadiki, bugungi kunda eng dunyodagi muomalani tartibga solayotgan pul qaysi deydi. Pul Amerika Qo'shma Shtatlarining dollari deydi. Kim bo'lsa dollar yiqqan, dollar to'plagan, hisob kitobini dollarda qilgan, nima bo'lsa dollar. Bozorga chiqsa ham, boshqa joyga borsa ham aytadiki, sizlar shu dollarni bugungi kunda shuni muomalasini qilyapsizlar. To'plashga urinyapsizlar, harakat qilyapsizlar. Shuning uchun o'lib tirilib yotibsizlar. Bu hammamizga tegishli. Lekin sizlar bir narsani unutdinglar. O'sha dollardagi dollarni ustiga yozib qo'ygan gapni unutdinglar xolos, sizlar dollarga harakat qilganingiz bilan. U yerda nima degan? We in good trust degan yozuv bor. Biz Allohga, Xudoga suyanamiz degan. Sizlar shu yozuv turibdi, lekin ota-bobolar yozib ketgan buni deydi. Lekin sizlar olishda ham, berishda ham, shu to'plashda ham hammasini qilib yotibsizlar u. Eng oxirgi esingizga tushadigani Alloh, Xudo, shuning uchun shu holatga keldiz deydi. Topishingizda ham, berishingizda ham, harakatingizda ham shu dollar topishlik uchun harakat qilib yotibsiz. Lekin Allohga, Xudoga suyanamiz degan narsani tark qilyapsizlar. Bu musulmonlarga ham tegishli. Shuning uchun Allohni zikri, Allohni eslash, doim ibodat, itoat hayotda mazmuni shu bo'lish kerak muhtaram azizlar. Marhabo Uz. Iymon va islom gavhari.